Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Ularni eshikda kutib olgan tund yuzli tanish saroybon ala qushchini yuqoriga boshladi. Ikkinchi oshxonadagi katta tanobiy xona ham bo'm-bo'sh edi. Saroybon ala qushchiga shu yerda kutib turishni imo bilan bildirib, ro'paradagi eshikdan a'lo hazratlarining salomxonasiga kirib ketdi. Eshik ochilganda bir zum ustodning asabiylashgan bo'g'iq tovushi eshitilib, eshik yopilishi bilan yana tindi. Ala qushchi xonada yolg'iz qolishi bilan ko'ngli g'alati bo'lib ketdi. Yerga sherozi gilamlar to'shalgan, shiftidagi oltin qandilda behisob shamlar yongan bu keng charog'on xonaning hamma devorlari ustodning ovdagi o'ljalari-yu ov anjomlari bilan bezatilgan edi. Ana, qarshidagi qubbador darchaning tepasiga lal va inju qadalgan quloch yetmas arxar shoxi osilgan. Bu arxarni uzoq yili kuzda Hisor tog'lariga ovga chiqqanlarida ustod o'zi otib olgan, shuning uchun ham hamisha bo'lakcha bir faxr bilan tilga olardilar. Arxar shoxining yonida kamon o'qlari terilgan qizil charm sadoqning ustiga yo'lbars terisi osilgan. Bu yo'lbars Jayxun bo'ylaridan ustod Xuroson yurishidan qaytib kelayotganida otib olingan edi. Olis va sermashaqqat yurishdan toliqqan Davlatpanoh Samarqandga chopar yuborib, ala qushchini Jayxun bo'ylariga chaqirtirib olgan edi. Ala qushchining poyqadami qutlug' bo'lgan, chunki ov paytida tuya bo'yi keladigan qamishzordan nogahon shu yo'lbars chiqib qolib, ustodga hamla qilgan. Shunda kamonini shay qilib yonma-yon borayotgan ala qushchi chap dastlik bilan o'q uzgan. Uning o'qi o'kirib osmonga sapchigan yirtqichning ko'ziga tegib, a'lo hazratlari ison qolgan edi. Shu ustod uni ko'rganda xaloskorim deb hazillashardi. Ala qushchi bu serhasham va serjilo xonani tomosha qilarkan xayoliga bir fikr kelib, ma'yus kulimsirab qo'ydi. Bir mahallar Mirzo Ulug'bekning farmoni bilan bu qasri oliyga ilk bor qadam qo'yganida vujudini shunday zo'r bir hayajon chulg'ab olgan ediki, boyagi marmar hovuzlarning yonidan o'tayotganda oyoqlari qaltirab ketgan edi. Bu ko'rkam, muazzam saroyni sohibqiron atalmish Amir Temur Ko'ragoniy barpo qildirganini, devorlariga tilladan jilo berilgan bu shinam xonalarda olamni titratgan Fotihi Muzaffar istiqomat qilganini, shu yerda o'tirib butkulli ro'yi zaminni fath etmoq to'g'risida pinxoniy rejalar tuzganini o'ylaganda vujudini allaqanday muqaddas bir titroq qamrab olgan edi. Hayhot, mana hozir yana o'sha qasri olida ulug' jahongirning dorul mulkida o'tiribdi. Lekin qalbida na bir qo'rquv bor, na bir hayajon. Faqat dilida teran bir mahzunlik bor. Yo'q, bu mahzunlik sabiylik chog'larida qalbini hayratga solgan bu muazzam qasrlar yemirilayotganidan emas. Yo'q, suyukli ustodiga kuyunganidan, uning aziz boshini qora bulutlar o'rab olganiga achinganidan xolos. Nechun shunday bo'ldi? Nechun falakiyot ilmini idrok eta olgan, o'tkir tafakkuri bilan koinot sirlarini ochib, yangi yulduzlar kashf etgan allomalar sarboni taxt va saltanatning bevafoligini idrok eta olmadi? Nechun hamma davri davron, hamma davlat va hamma shoh va fotihlarning tarixini besh qo'liday biladigan bu zukko donishmand toj va hokimiyat hech bir kimsaga vafo qilmaganini tushunmadi, yoxud tushunsa-da uni tark etishga irodasi yetmadi. Nechun hokimiyat deb atalmish bu soxta shon-shavkatdan voz kechib, butun tafakkuri, o'tkir mushohadasi, butun salohiyatini ilm-fanga, insonni ulug'lovchi ziyo, ma'rifatga baxsh etmadi? Nechun? Eshik ochilib, ala qushchining xayoli bo'lindi. Ichkaridan Shayxulislom Burxoniddinning tanish ingichka ovozi chiyillab eshitildi. As-salotun zillallohu fil arz. On hazratlari shariy sultonimizdir. Bas, sultonimizning farmoni oliylari barchaga amri vojibdir.
Uning ovozini bosib g'alag'ovur ko'tarilgan edi. Ustodning xiyol bo'g'iq, o'kdam ovozi yangradi. Bas, farmoni Humoyun amri vojibdir. Amir Sulton Shoh Barlos, siz otliq Xirovul bilan darhol yo'lga chiqqaysiz. Amir Sulton Jondor Tarxon, siz barong'or suvorilar bilan Xirovul qo'shinlarining ortidan yurgaysiz. Nasib bo'lsa, dovonda uchrashurmiz. Maslahatlar uchun tashakkur. Mashvarat tamom. Eshikda shahar dorug'asi Miron Shoh, uning ketidan qilich va xanjar taqqan amirlar, qizil kimxob to'n kiygan devonbegi bilan saroy mahramlari ko'rindi. Hammaning qovog'i soliq. Chehralari tund edi. Zarin to'n kiyib, kamariga oltin bandli shamshir taqqan dorug'a Miron Shoh ala quchiga yer ostidan bir qarab qo'ydi-da, rapidaday keng yuzini teskari burib, marmar pillaboyalarni dukurlatib, pastga tushib ketdi. Sog' sumbati kelishgan, qop-qora soqoli o'ziga juda yarashgan Amir Sulton Jondor Tarxon kumush kamariga osilgan egri qilichini etigiga sharaq-shuruq urib, Miron Shohning ketidan shoshildi. Egnilariga qizil, ko'k, yashil movut va kimxob to'n kiyib, qora qunduz telpak va burklarini boshlariga bostirib olgan boshqa amirlar ham nag'al qoqilgan etiklari bilan marmar zinalarni taq-taq bosib pastga tushib ketishdi. Ularning birontasi ham ala qushchi bilan salomlashmadi. Yolg'iz Shayxul Islom Burxoniddin bir zum to'xtab, tasbih ushlagan ingichka oppoq barmoqlarini ko'rishgali cho'zdi. Shayxul Islom pastga tushib ketgach, xona chuqur sukutga cho'mdi. Hatto salomxonadan ham churq etgan tovush eshitilmas, davlatpanohdan darak yo'q edi. Yo boshiga tushgan tashvish bilan bo'lib, shogirdini chaqirgani yodidan ko'tarildimikan. Xuddi shu payt salomxona eshigi ohista ochilib, ustod ko'rindi. Egnida odatda saroyda kiyib yuradigan zarbof to'n o'rniga ko'k yashil movut chakmon, boshida rasadxonada va madrasada kiyadigan uchli qora duxoba qalpoq, oyog'ida ichiga olmaxon mo'ynasi qoplangan qo'nji keng issiq etik. Ustod ostonada to'xtab, shogirdiga allaqanday sinovchan tikildi. Uning sal to'lishi boshlagan novcha bo'y bastida, misday qoramtir uzunchoq yuzida, qalin qoshlari tagidan tikilib qaragan o'ychan nigohida ham Temuriylarga xos kishini o'ziga rom etuvchi shiddat, ham qandaydir pinxoniy majruhlik bor edi. Alaqushchi unga yaqinlashib, tavozi bilan salom berdi. Lekin Mirzo Ulug'bek o'ng qo'lini vazmin ko'tarib, uni to'xtatdi-da, pastdan chiqib kelgan saroybonga yuzlandi. Bakovullar istirohatda emasmi? Siz hazratimning xizmatiga muntazir turlar. Taom va sharob, dedi Mirzo Ulug'bek saroybonning gapini bo'lib. So'ng ala qushchini yelkasidan quchib, to'rdagi naqshinkor kursilarga boshladi. Yur o'g'lim, maslahat bor. Mirzo Ulug'bek boshqa paytlarda ham shogirdini o'g'lim deb atardi. Lekin bugun ustodning ovozida, shogirdini quchib so'zlashida bo'lakcha bir mehr, samimiyat, ayni zamonda qandaydir teran g'am andoh sezilib turardi. Ustod ko'zlari yarim yumuq, boshini egib xayolga tolib o'tirardi. Uning cho'zinchoq qora mag'iz yuzi, so'lg'in keng peshonasi va qiyg'ir burnining ikki yonidagi ajillari quyuqlashgan, zotan butun vujudida katta yalpoq kaftlarining tizzasiga xorg'ingina tashlab o'tirishida chuqur istirob, izhor etish qiyin bo'lgan teran bir mung bor edi. Ala qushchi yuragi zirqirab, tasalli berishga og'iz juflagan ham ediki, Mirzo Ulug'bek xuddi o'z-o'ziga gapirayotganday qilib, Bu tun tushimda ustodni ko'rdim dedi-yu, yana xayolga cho'mdi. Ala qushchi g'alati bo'lib ketdi. Uning ko'z oldiga iliq bahor kuni keldi. Madrasai Ulug'bek hovlisining marmar sahniga chin barg yozgan navqiron chinor atrofiga oftobda gul-gul yongan qizil paloslar yozilgan.
Eng yaxshi sarpolarini kiyib, yasanib olgan yosh mullavachchalar hayajonda. Bu kun ular davr aflotuni hisoblanmish Mavlono Salohiddin Muso ibn Mahmud Qozizoda Rumiy bilan uchrashib, undan saboq eshitmoq baxtiga musharraf bo'ladilar. Ala qushchi Mavlono Rumiy to'g'risida ko'p g'aroyib rivoyatlar eshitgani uchunmi, yo bu tabarruk zot yaratgan va riyoziyot ilmining murakkab masallarga bag'ishlangan risolalarini mutolaa qilib hayratlanib yurgani uchunmi, hikmat egasini qandaydir basalobat va kalondimog bir odam deb tasavvur qilgan edi. Aslida esa soch-soqoli oppoq, nimjongina bir cholni ko'rdi. Keksa donishmandning soch-soqoligina emas, qosh kipriklari, boshidagi quloqqa o'xshagan uchlik taqiyasi, egnidagi chakmoni hammasi qorday oppoq edi. O'sha iliq bahor kuni Mavlono Qozizoda Rumiy uning peshonasidan o'pgan, Mirzo Ulug'bek esa Ko'k saroyga tashrif buyurishini lutfan iltimos qilgan edi. Mana bu voqealarning bo'lganiga qancha yillar o'tdi, qancha suvlar oqib ketdi. Ammo lekin ala qushchi ko'zini bir zum yumsa, hamon keksa allomaning nuroniy chehrasini ko'radi. Peshonasida uning lablarini, yuzida mayin soqolini his etadi. Mirzo Ulug'bek bosh chayqab miyig'ida kulimsirab qo'ydi. Tushimda jannatmakon ustod Kaminani qattiq koyidilar. Bu bevafo saltanatni deb ilm fandan yuz o'girding dedilar. Taxt sohibi bo'laman deb shunday yetuk salohiyatingni juvonmarg qilding dedilar. Ala qushchi o'rnida bir tebranib, "Yo Rabbi" deb yubordi. Mirzo Ulug'bek yalt etib unga qaradi. Chuqur botgan o'ychan ko'zlarida savol alomati jilva qildi. "Vale ne'mat ustod af etsinlar" dedi ala qushchi o'ng'aysizlanib. "Va lekin men ham bir ikki soniya muqaddam xuddi shu fikrni ko'nglimdan kechirgan edim." Mirzo Ulug'bek yoqut ko'zli oltin uzuk taqilgan o'rta barmog'i bilan naqshinkor xontaxtani chertgancha yana sukutga toldi. Uning o'siq qoshlari bir-biriga tutashib, o'rtasida chuqur chiziq paydo bo'ldi. Ala qushchi unga tasalli berish o'rniga alamli qalbini battar tig'laganini sezib, o'ng'aysizlanib tomoq qirdi. "Mavlono Ali", dedi Mirzo Ulug'bek ko'zlarini bir nuqtadan uzmay. "Bandayi ojiz, Mavaraunnahrga salkam 40 yil rahnamolik qildim. Nahot bu borada qilgan mehnatim zoyi ketdi deb o'ylaysan. Nahot ilm yo'lida, Mavaraunnahr osoyishtaligi yo'lida nafim tegmadi degan fikrda sen." Ustodning g'am anduhga to'la ovozi favqulodda titrab ketdi-yu, ala qushchi gustoxlik qilganini sezib, labini tishladi. Ustodning boshida qora bulutlar quyuqlashgan bir paytda bu nozik gapni qo'zg'ab, uning dilini og'ritmoq insofdanmi? Ala qushchi o'z xatosini tuzatishga shoshildi. "Ma'zur ko'rgaysiz ustod, bu borada siz hazratimning qilgan xizmatlari shunday ulug'dirkim, bunga shak shubha yo'qdir." Mirzo Ulug'bek toqatsizlik bilan bosh chayqadi. "Kamina bariga tushunaman. Ali, ammo hodisalar silsilasi shundaykim, buni ilm ahli idrok etishdan ojizdir. Fozillar aqli shohlar aqlidan ojiz bo'lganidan emas. Yo'q, bil aks, Haq taolo sizlarga shunday poklik ato etgankim, shohlar hayotining mislsiz razolatini idrok etishdan ojizdirsiz." Mirzo Ulug'bek bo'g'ilib ketayotganday tomog'ini silab, uh tortdi-da, go'yo shogirdi bilan bahslashayotganday qo'l siltab, "Yo'q" deb xitob qildi. "Men saltanatdan ayrilishdan qo'rqmayman. Faqat bu elga 40 yil rahnamolik qilib ortirgan boyligim, madrasa yurasatxonam, nodir xazinam, to'plagan kutubxonam va nihoyat yaratgan asarlarim barchasi paymol bo'lishidan qo'rqaman. Ha, faqat shundan qo'rqaman. Tag'in bir narsadan, kelgusi avlodlar bandayi ojizdan xazar qilmasmi deb qo'rqaman." Mirzo Ulug'bekday koinot sirlarini ochmoqni tilagan, fozillikni da'vo etgan Mavlono, hayhot, oxir oqibat barcha shoh, barcha taxt sohiblariday saltanatni deb o'z pushti kamaridan bo'lgan farzandi bilan toju taxt talashib turdi degan nom qoldirmoqdan qo'rqaman. Mavlono Ali.
alaqushchi yuragi tikan sanchilganday bezillab, kelgusi avlod tarixga qarab hukm yuritadir ustod dedi. Tarixni esa ilm ahli bitadir. Ilm ahli sizning ma'rifat yo'lida qilgan xizmatlaringizni eslaridan chiqarmas. Bunga shubha qilmagaysiz ustod. Mirzo Ulug'bek boshini ohista tebratib, dardli jilmayib qo'ydi. Tashakkur Ali. Shu payt gurs-gurs oyoq tovushlari eshitilib, oldin saroybon, uning orqasidan ovlarda kabobbazlik qiladigan baqaloq Bakovul ko'rindi. Bakovulning qo'lidagi kumush barkashda boda solingan nafis munaqqash ko'zacha bilan nozik Xitoy piyolachalari terilgan edi. Baqaloq Bakovulning ketidan jazillab turgan kabob bilan allaqanday xushbo'y hid taratgan taomlar to'la barkashlarni ko'tarib, yordamchilari kirib kelishdi. Bakovullar qo'llaridagi barkashlarini xontaxtaga qo'yib, chiqib ketgunlaricha Mirzo Ulug'bek bir nuqtaga tikilib, sukutga cho'mib o'tirdi. Keyin saroybonga yuzlanib, Mavlono Muhiddinga chopar ketdimu deb so'radi. Choparlar qaytib keldi, vali ne'mat. Xo'sh, Mavlono Muhiddin og'ir xasta emish, davlat panoh. Mirzo Ulug'bek unga xo'p ketaver deb imo qildi-da, qovog'ini solganicha tilla xoshiyali nozik piyolachalarga sharob qo'yarkan, xasta emish deb qo'ydi. Sening bundan xabaring bormi, Ali? Yo'q, ustod. Nechun? Ali qushchi o'ng'aysizlanib, joyida bir qo'zg'alib qo'ydi. Ehtimol eshitgandirsiz, ustod. Shu yil ko'klam Mavlononing ojizasini Qalandar Qarnoqiy degan yosh mudarrisga tilab sovchilikka borgan edim. Mavlono, alxusus uning otasi Hoji Salohiddin Zargar qattiq ranjitib qaytardi. Qolganini bilursiz, ustod. Mirzo Ulug'bek billur piyolalardagi tillarang sharobga tikilganicha sukut saqlar edi. U chindan ham qolganini bilar edi. Ali qushchi aytgan sovchilikdan sal keyin Mavlono Muhiddin qizini Amir Ibrohimbek Tarxonning kenja o'g'liga nikohlab bergan bu dabdabali to'yda Mirzo Ulug'bek ham ishtirok etgan edi. Lekin ko'p o'tmay Mirzo Ulug'bek o'g'li Abdullatovga qarshi lashkar tortib Jayxon bo'ylariga ketganida Samarqandda qolgan shahzoda Abdulaziz Amir Ibrohimbek o'g'lini qatl qildirib, uning yosh qayliqini o'z haramiga olgan shahzodaning bu mashum ishi amirlar orasida qattiq norozilik uyg'otgan edi. Mirzo Ulug'bekning ko'z oldiga bundan 1-2 hafta muqaddam haramda ko'rgan yosh nozanin keldi. Nozanin harir pushtirang parda orqasida bosh egib turgan bo'lsa ham, Mirzo Ulug'bek uning bo'lakcha husnidan qayrilma qoshlarining nafisligi, qirra burnining chetidagi katta qora xoli, yozilib ketib oq shohi ko'ylagining etagiga tushgan mayin sochlarining xayoliy go'zalligidan lol qolgan edi. "Qizim," dedi Mirzo Ulug'bek, uning ma'sum va allaqanday mayus chehrasidan ko'zini ololmay. "Bular ish bo'libdi. Endi saroyda qolasanmi yo ketmoqni tilaysanmi? Ixtiyor o'zingda." Nozanin lablarini bilinar bilinmas qimirlatib, ijozat bersangiz ketaman hazratim dedi-yu, yuzini qo'llari orasiga yashirib, piq-piq yig'lab yubordi. Go'yo fil suyagidan yasalganday bu oppoq qo'llar, tirnoqlariga xina qo'yilgan bu nozik barmoqlar Mirzo Ulug'bekka Mavlono Muhiddinning bir gapini eslatdi. Ojizam hattotlikda tengsizdir xon hazratim, tilasangiz risolangizni ko'chirib beradur. Mirzo Ulug'bek o'shanda bu gapga ishonqiramasa ham tarixiy risolalaridan birini berdi. Bir oydan keyin esa ipak qog'ozga ko'chirilgan o'z risolasini ko'rib hayratda qoldi. Risola chindan ham bo'lakcha bir husnixat va nafosat bilan ko'chirilgan edi. Mirzo Ulug'bek unsiz titrab yig'layotgan nozanining yalang'och qo'llarini ko'rganda angladi. Bonuning husnixati ham xina qo'yilgan barmoqlariday nozik va go'zal edi. Mirzo Ulug'bek sanamga ruxsat berdi-yu, o'zi darhol shahzodaga odam yubordi. Lekin ne chora, g'isht qolibdan ko'chgan edi. Mirzo Ulug'bek og'ir tush ko'rib uyg'ongan odamday ko'zlarini artib, ala qushchiga qaradi. Haq taolo shohid, bu mashum fojiada begunoh men, Mavlono, ammo o'z barmog'ingni o'zing chopolmas ekansen. Ne qilay, o'z pushti kamarimdan bo'lgan farzandim. Bilaman, ustod.
Qalandar qarnoqiga ne bo'ldi? Madrasani tark etib, darveshlikni ixtiyor etgan emish. Bu so'z haqiqatmi? Haqiqat ustod. Ko'p salohiyatli yigit edi. Nadomatlar bo'lg'ay kim, o'shal to'ydan keyin ustiga janda boshiga quloq kiyib madrasani tark etdi. Alhol ko'cha-kuyda gadolik qilib yurgan emish. Mirzo Ulug'bek labini tishlab yana jim qoldi. Munaqqash piyolalardagi tillarang sharob qo'yilganicha turar, kumush barkashdagi kabob sovib qolgan. Buning hammasi ustodning esidan chiqqan. Ustod xayolotning tubsiz ummoniga cho'mgan edi. Nihoyat u chuqur tin olib, "O osiy bandalar, bandalar" deb qo'ydi. So'ng "Talab ilmlar orasida ishonchli yigitlar topilurmi?" deb so'radi. "Topilur ustod. Topilsa muddaoga o'taylik Mavlono." Mirzo Ulug'bek kaftini ala qushchining tizzasiga qo'yib, ko'zlariga tikildi. "Ehtimol eshitgandir sen, Movarounnahr osmonini qora bulutlar qoplamoqda. Shahzoda Abdullatov Jayxundan o'tib, Kishga yaqinlashib kelmoqda. Bugun Dorul Saltana Samarqand ham xavf ostida turibdi. Eshitgandir sen?" "Eshitgan men ustod, ammo nahot sulh salohning chorasi topilmas. Agarchi siz shahzodaning gunohidan o'tsangiz..." Mirzo Ulug'bek toqatsizlanib, "Hayhot" deb xitob qildi. "Agarchi masala shahzodaning gunohlarini kechirmoqda bo'lsa, yurt osoyishtaligi yo'lida men sulhdan bosh tortmas edim. Ammo sen shahzodani bilmaysan hali, bilmaysan." Mirzo Ulug'bek o'rnidan turib ketib, xonani bir aylanib chiqdi. "Maqsad ne edi?" dedi u to'xtab. "Ha, seni bu dargohga chaqirmoqdan muddaom shuki, 40 yil saltanat tebratib orttirgan boyligim, rasadxona va kutubxonam, bitilgan va hali nihoyasiga yetmagan risolayu kitoblarim barchasi sening qo'lingdadir. Alqissa bu xazinani johil gumrohlardan, mahdud mutassiblardan asrab qolmoq yolg'iz sening ixtiyoringdadir. Ammo..." Mirzo Ulug'bek qo'llarini ko'ksida qovushtirib, shogirdiga sinovchan tikildi. "Ammo esingda bo'lsin, ko'p xatarli yumush bu." "Bilaman ustod." "Bilsang ham o'ylab ko'r ali." Ala qushchi qizarinqirab kulimsiradi. "Nahot faqirdan shubha qilursiz ustod?" "Yo'q, agar shubha qilsam bu sirni ochmas edim ali. Ammo sening umringa zavol bo'lmoqchi emas men. Zero aqli qosir johillar ilm ahliga tishlarini qayrab yurganidan xabaring bordir." "Bor." Ala qushchining esiga yaqinda Mozori Kalonda ro'y bergan mudhish bir hodisa tushdi. Ulug'bek madrasasining 20 chog'lik talabalari og'ir xastalikdan keyin vafot etgan bir mullavachchani dafn etgani Mozori Kalonga borgan edilar. Ular tobutni ko'tarib qabriston qo'rg'oniga yaqinlashib qolganlarida darvozadan bir guruh murid va darvishlar qurshovida janob Nizomiddin xomush chiqib keldi-yu, qo'lidagi naqshinkor asosini havoda silkitib, "Daf bo'l!" deb baqirdi. "Bul diyonatsiz hoki dargohi mukarramni makruh qilur, makruh!" Ala xushchi bilar. Mozori Kalon masjidining mutavallisi bo'lmish bu kalondimoq osiy banda ko'pdan beri shayxul islomlikni da'vo qilib kelardi. Ammo niyatiga yetolmay, qovurilib yurgan bu jaholat bandisi so'nggi ilinchlarda fitnachi amirlar to'dasiga qo'shilib, ustodga qarshi zimdan ish olib borardi. "Xo'sh, nechuk o'ylanib qolding ali?" "Esimga anov mutassib mutavalli janob xomush tushdi." "Ha, bul hazrat ko'pdan beri men bilan zimdan olishib kelur. Go'yo men ilm ahlini ulug'lab, ulamolarni kamsitar ermish men. O'zing bilursen ali, men hech qachon bul yumushni qilg'on ermas men. Din peshvolarini hamisha boshimga ko'targan men. Bul johil hazrat ersa, uning olishmog'iga sabab shayxul islom bo'lmoq. Tamom va salom." Ala qushchi negadir bir sapchib tushdi. Mirzo Ulug'bek uning tepasida hamon qo'l qovushtirib turar, xorg'in ko'zlari qisilgan edi. Ala qushchi yuragini muzlatgan sovuq vahimani haydab, "Ustodning farmoni shogird uchun amri vojibdir" dedi. "Puxta o'yladingmi? Keyin pushaymon chekmaysanmi?" "Ustod..." "Balla." Mirzo Ulug'bekning ko'zlaridagi sinovchan ifoda iliq mehr bilan almashdi. "Qani, ortimdan yur. Senga ayta turgan yana bir so'zim bor." Mirzo Ulug'bek ruparadagi salomxona eshigini ochib, ichkariga kirdi.
To'riga quyma tilladan yasalgan o'ymakor kursi o'rnatilgan salomxona nimqorong'i edi. Shiftdagi oltin qandilda nechundir bir nechtagina sham yonar, bu shamlar shulasida lojuvard koshinlar bilan qoplangan devorlar, qubbasimon shiftdagi nozik bezaklar qandaydir hazin tovlanib, xonaga allaqanday sirli bir ruh baxsh etgan edi. Aliq xushchining esiga beixtiyor sohibqiron atalmish Amir Temur tushdi. Bu sirli nimqorong'i xonada to'rdagi quyma tilladan yasalgan naqshinkor taxtda bir mahallar sohibqiron o'tirgani ko'z oldiga kelib, vujudi jimirlab ketdi. Go'yo xonada uning notinch ruhi hokim. Bu ruh go'yo uning suyukli dargohiga ala qushchiday faqir bir allomaning kirib kelishidan norizo edi. Mirzo Ulug'bek poygakka cho'kkalab ohista, ammo kishining dilini ravshan qiluvchi hazin tovushda uzoq tilovat qildi. Keyin xorg'on tebranib o'rnidan turdi-da, devorga tutilgan surmarang ipak pardani yulqib ochdi. Parda ochilganda bir kishi zo'rg'a sig'adigan, raxlariga mis tasma qoqilgan kichikroq eshik ko'rindi.